بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bugungi hikmatimiz Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan marhamat qilinadi. U kishidan bir inson bir kuni kelib, hadisni aninglar, hammanga do'zax haqida gapiring deb so'raganlarida Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytdilarki, "Ala ra'aytaha lazala qalbuka 'an makani." Agar sen do'zaxni ko'radigan bo'lsang, seni qalbing joyidan qimirlab ketgan bo'lardi, joyidan yurib ketgan bo'lardi deb Hazrati Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu marhamat qildilar. Bende uchun tarhib, ogohlantirishlik ma'nosidagi hikmatlardan bittasi. Bugun biz hayotimizda yashashligimiz davomida Alloh subhanahu va taolodan, Allohni iqobidan, uqubatidan qo'rqishligimiz hayotimizni to'g'ri bo'lishiga sababchi bo'ladi. Alloh jahannamni yaratdi, uni mukammal dahshat maskani qildi. Va dahshatligini bir sifati, bir xususiyati uni yolg'iz ko'rinishini o'zi bandaga vahimani beradi. Bandani haqiqiy ma'noda yuragi joyidan chiqib ketishligiga sababchi bo'ladi. Bugun mana shu do'zaxdan qutulishlik imkoniyati hammamizda bor. Uni yoniga borish yo'lda tursin, uni ko'rmaslik baxtiga muyassar bo'lish hammamizning imkoniyatimiz bor. Alloh bu imkoniyatni to'g'ri tasarruf qilishligimizni, hayotimizni solih amalda Rabbimizga to'g'ri o'tkazishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakotuh.